Hem bək ah göңül deydiğen birinin qarаңğıda təmtilab ketivatqan to'kurning yo'liga tozaq qo'yib qo'yganini ko'rsan. Mening g'ayvat bilan xushim yo'q degan biri tasaddibiy uchrashib qolgan 5 minutda oqshomdan hozirgacha kimlarning kim bilan turgandan, nima kaygindan tartib nima yegangacha seni to'liq xabardor qilib etib aldirashdim deb ketib qolganini ko'rsan. Gangiraysan. Mening hayotni tushunishimda masala bormi nima? Tuyuqsiz men yig'ilsam tang yig'laydi deb ishongan birining sen öksüp yig'layotganda miyiqida kulib turganini, sen ancha erangshimigan birining yeshig'ini surtib sen bilan tang yig'layotganini ko'rsan. Shundala o'ylab qolsan, hayotda ba'zida anglaganlaringning emas, ko'rganlaringning yolg'on bo'lganini. Shuningdan boshlab asta anlaganlaringga emas, ko'rganlaringga ishonmaydigan bo'lasan. Hayot shundoq. Suv bo'yi turibmi suv icholmaydigan vaqtlaring bo'ladi. Pishib yetilsan, ko'chada ketib etib, puti turib qo'li ta'tir mengib ketayotgan birovni ko'ribmi, sababini so'ramaydigan yoki masxara qilib kulmaydigan bo'lib qolsan. Tushundirgidek sabab bo'lsa undaq mangmaydi. Shundaq mengishda bir hikmat bardur deysanda, asta mengishni davomlashtirsan. Oldiga o'tib ketishdan numus qilib, agib mangsan. Davomliq pishib yetilsan. Nurg'un ishlarning sen bo'lmasang davomlashib mangdig'inni, boshqa kishilar bilan emas, hatto o'zing bilanmi o'zing orasidami orliq qoldirishing kerakligini. Sabrning bir cheki bo'ldig'inni, artıq sükutnamı seni döt qilib qo'ydig'ini bilib etsan. Bilsan, hayotda har kim o'zining sahnasida faqat va faqat o'zining rolini oldig'ini his qilsan. Uning sen bilan ancha cho'nqur munosabati yo'qligini. Shunda yana shivirlaysan o'zingga. Hayot shundoq. O'ylamagan odamlar bilan tanishdik. Oylamagan ishlarga yo'liqdik. Notunishlarni tonidik va bilmagandik. Safarlarda hardiq yetdi. Qadamlardan qalblargacha ba'zi ko'ngillarga azor berdik. Ba'zi ko'ngillardan azor yedik. Ba'zi ko'ngillarni ufitib oldik, ba'zi ko'ngillarga uftirdik. Dunyo sahnasi xuddi tavqadek. Birimiz kulishga noil bo'ldik, birimiz ko'z yoshqa. Birimiz hasratni yudib ketdik, birimiz nafratni. Hayotning qismatlari qiziq bo'ldigan ha. Kulib, kuldirib, ko'nib, ko'ndirib yashaydi ekanmiz. Mengib bir yerga kelganda o'zimizga qaytqimiz keladigan chaqlar bo'ldi ekan. Yengil ravishda o'zimiz kelib bir pas o'ylandik ekanmiz. Ondan ba'zi ishlarga unchalik samimiy, astoydil bo'lib o'zimizni ufratmas bo'ldi ekanmiz. Chunki ko'ngilni oyog'an bilan ko'nglimizning oyilishi notayin ekan. Safarlarning uzun musofasida ba'zilar yo'lda qoladi ekan, ba'zilarning siymosi ko'ngilda qoladi ekan. Bir kuni baribir o'zimizga qaytadi ekanmiz. Ya harg'in siyohda yoki murakkab tuyg'ular ichida. Yenili öz dünyamızın söyüşdən özü xuşalıq bolmaydı ekan. Bir günlər kelib özümüzdən səmimi hal sorğumuz keldi ekan. Sen hilimi amanmı? Deb durub birimiz muzdek qatıdı ekanmiz, birimiz otdek yandı ekanmiz. Bəzi çaşlarımızdan buzulub ketişdirgim yol qoyumuz. Kim deydi rətlik çaşlarda güzellik var deb. Bəzi yağmurda qilishni muxolab qolamiz. Kim deydi hul kiyimda rohatlik yo'q deb. Bəzi yaxshi ko'rgan kishilarimizning ochiqlangan holatidan sig'inib qolamiz. Kim deydi kulib turgan chiroyda muhabbat bor deb. Bəzi tinish yolg'iz qilishni istab qolamiz. Kim deydi qiyoqas cho'qonlarda xushallik bor deb. Ba'zida bir qarashda o'zimizni yo'qotib qo'yamiz. Kim deydi tikilib qarashda ma'no bor deb. Ba'zida qor muzlarning sovuqligini his qila olmaymiz.
Kim deydi parlap chiqqan quyoshda illiqlik bor deb. Shu emasmi xushallik degan? Jabbo tarsumu o'zi xohlagan ishlarni bemalol qilish. Shu emasmi rohat degan? Ko'ngli tartgan yerda turish. Shu emasmi go'zallik degan? Mehr muhabbatni his qilib yashash. Shu emasmi ma'no degan? Hayotning achchiq tatliqlarini tetib beqish. Shu emasmi muhabbat degan? Achchiq damlansimi ta'miga ko'nib qolgan joylarni ichish. Shu emasmi illiqlik degan? İmkoniyatning barcha boshqalarga yaxshilik qilish. Tirishib ishlash hech kimni xor qilgan emas. Bekor yeb yetish hech kimni xon qilgan emas. Xor bo'lishni xohlamasangiz, to'xtamay tirishib yashang.